Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugungi obzorimizda yana bir legendarni traktor TT504. Do'stlar, bu traktor Chimgan kompaniyasiga tegishli va bu traktor to'liq privetli hisoblanadi. Traktorimizning usti ko'rinishi juda ham ajoyib va bu traktorimiz kabinaga ega. Kabinasi haqida yana bir to'xtalib o'tamiz. Juda ham komfort kabina hisoblanadi. Mana bu traktorimizning qishloq xo'jaligi. Traktorimizning g'ildiraklar bazasi 4x4 bo'ladi. Mana dizaynni ko'rishingiz mumkin do'stlar, dizayni Lamborghini'ni eslatib yuboradi. Juda ham ajoyib dizayn. Ushbu dizayn oldingi videomizdagi LD404 ko'proq Porsche'ga o'xshasa, bu ko'proq Lamborghini'ni eslatib yuboradi. Yana shu joyiga ajoyib fakt do'stlar, Lamborghini kompaniyasi boshida traktorlar ishlab chiqarishdan boshlagan o'z faoliyatini. Mana do'stlar, traktorni kapotining tagidagi komponentlar haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda 3608 kilovatt dvigatel 50 ot kuchiga teng bo'ladi, hamda bu radiator, kattagina radiator, akkumulyator, yana boshqa komponentlarni ko'rishingiz mumkin. LED chiroqlar, mana bu LED chiroqlar tepada, agar keyinchalik ko'rishingiz ham mumkin. Traktorimizning kabinasiga o'tadigan bo'lsak, bu traktorning kabinasi boshqa Chimgan traktorlarning orasidagi eng komfortli kabina hisoblanadi. Do'stlar, bu yerda podstakanlik, narsalar qo'yish uchun setkali joy, hamda buni ruli gidravlik hisoblanadi, hamda buning o'rindig'i juda ham yumshoq, pujinalik o'rindiq bilan jihozlangan. Mana do'stlar, bu yerda dastaklar, pastda qo'shimcha dastaklar. Eng ajralib turadigan jihati bu uning konditsioner mavjudligi. O'shaning uchun men bekorga aytib o'tmadim, bu eng komfortni hisoblanadi deb. Mana do'stlar, konditsioner shu yerdan boshqarib yoqib o'chirishingiz mumkin. Bu deflektorlar orqali o'sha konditsionerdan sovuq havosi bizga yetib keladi yoki-da qishda pechka yoqsangiz, pechkaning ham havosi shu yerdan chiqadi. Agarda kimga konditsioner ma'qul bo'lmasa, bu yerda ventilyator ham o'rnatilgan. Kimdirga sog'lig'i bilan muammolar bo'lsa, ventilyatordan foydalanish mumkin. Bu traktorga to'liq panoramalik oyna o'rnatilgan, hamda uning ustiga tonirovka yopishtirilgan. Bu narsa sizga quyosh qattiq kuchli bo'lgan obyektda yoki qanaqadir quyosh kuchli tushadigan paytida juda ham sizga as qotadi. Ultrafiolet nurlari zararidan saqlaydi. Juda ham ajoyib traktor do'stlar. Traktorning naves tizimi va tormozi gidravlik nasos tizimi orqali boshqariladi. Juda qulay va ishonchli tizim. Traktorga har qanday osmon uskunalarini ulash mumkin. Kultivator, jatka, plug, urug' sepish, o'g'it sepish va shunga o'xshash juda ko'p naves uskunalarini ulash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shu va boshqa turdagi traktorlarimizni bizning showroomimizga kelib, tanlab, haydab ko'rishingiz va xarid qilishingiz mumkin. Yoki-da ekranda ko'rsatilgan telefon raqamlari orqali barcha qiziqqan ma'lumotlaringizni olishingiz mumkin. Agarda siz hoziroq biz bilan bog'lansangiz, 500 dollargacha chegirma narxlarida xarid qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shoshiling, traktorlarimizning soni cheklangan.